Nima deb kulyapti? Ering qachon tug'adi de. Bor yo'qolyapsanmizmi? Uylanib qorin qo'yib yuborsang nimalar bo'ladi? Nima ish qilsang ham o'zing qila olmaysan. Keyin senga xotining yordamga keladi. Xotin pul topib ber. Ozaman deb ertalab yugurishlarga chiqasan. Har xil dietalar qilasan. Lekin foydasi bo'lmaydi. Uylanib qorin qo'yib yubordim. Ajrashsam qorinim ketar-a? Yo'q. Keyin esa bir aqlli kelib, aka, ijarasi qo'yapsiz. Yo'q. Buni qarang, buni 3 xonali bo'lib qoldi-ku, aka, 3 xonali. Qorimasmi, qorimas. Diametrini qarang, aka. sen asamizmi o'zi yo'q qilarmi o'lyapti? Uy qocha zo'rmi? Qanaqa? Bitta joyga boraman. Oho, dadasi, qorningizni qanday yo'qotdingiz? Bilmayman, uxlayotgandim. Mani ishim, rahmat shart emas. Mayli, nima bo'lsa ham muhimi qorni ketibdi-ku, hozir zo'r qilib oshlaydi. Yo'q, ovqat shart emas. Endi aka umuman ovqat yemaydi. Nimaga? Oshqozonni olib tashladik.